Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2006-yilda ishlab chiqarilgan. Nexia 1. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2000-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2006-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Mana Nexia 2 so'ragan obunachilarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2006-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Avtomashinasi hozir motorlarni ko'rsatamiz. Donus 1.6 motorda ekan. Akkumulyatorlar yangi. 2006. 2006 yili. Xo'p, mana. 5 milliard 57 million. Pravon qo'yilganmi aka? Ha, 40 million qo'yilgan. Chotlar, 40 million qatni pravon qo'yilgan. Balonlari yangi. Salon ko'rinishi, porliklarimiz bor, chixol, bor. Bunisida bor ekan, bunisida ham bor. Ha, bor. Porligim faqat salon kiyishtirib qo'yishdi. Probeg 231 000 km masofani bosib o'tgan. Salonda boshqa qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Orqasini bir ochib ko'ramiz. Qo'lda muzlab qoldi. Aha, mana. Sumkasi bormi, yo'qmi? Sumkasi ham bor. O'rtasini ko'ramiz. Propan qo'yilgan, tabletka propan. Tabletka propan. Choklari ham toza turibdi. Choklari ham toza turibdi. Zapaskasi ham bormi aka, qo'shib beraman yo zapaskasi? Ha, bor, bor, zapaskasi. Ha, zapaskasi ham qo'shib beraman. Kraskasi qanday ekan? 5-6. Qancha bor deysiz? 5-6 ta pitnosi bor. Aha, 6 ta. Eshiklar pastida bor. Eshiklar pastida bir 6 tada petnosi bor ekan, uni strashni urilgan, kraska bo'lgan joyi yo'q. Narx qancha bo'lyapti? 57 million narx qancha? Variantiga ham kelsa bo'ladimi? Ha, faqat narxga. Nomerlaringizni bering aka. 90 kodi bilan. 523 0054. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Donus 1.6 motorda. Akkumulyator holatlari o'rtacha holatda turibdi. Choklarni ko'rsatib o'tamiz. Chok qismlarini ko'rinishlari mana o'ng tarafini ko'rsatib o'tamiz. Metan ustanovka qilingan avtomobil. O'ng tarafidan to'liq ko'rinishi bor. Balonlar o'rtacha zasinda turibdi, ancha ish beradi. Salonni ham bir ko'rsatamiz. Ichigan shukalar prostoy variant ekan. Hop, poligimiz bor, chixol bor, bar o'rnatilgan. Audio sistema ekranlimi? Ha, aha, ekranli audio sistema. Probeg qancha bo'lgan ekan? Kulchozdan ko'rib o'taylik bo'lmasa. 170 206 km masofani bosib o'tgan ekan. Orqasini ochib qo'yaylik. Yo, kerak emas aka. Avtomobil. Orqa eshigi ashqalar, orqada ham mana chixol polik hammasi bor. Shunga qilingan avtomobil. Mana o'ng tarafdan ko'rinsa, hozir orqasini ochib ko'ramiz. Metan gaz balloni ustanovka qilingan. Hop, hozir chaqirib ko'raylik. Choklarda zapas balon. Kraskasi qanday buni aka? Kapotda petno. Kapotda petno bor ekan. Kapotda petnosi bor ekan. Narx qancha bo'lyapti? 50. Narx qancha bo'lyapti? 50. 50 mingdan narx qo'shyapti. Varianti ham bor? Ha, varianti yo'q. Ha, faqat narxga. Jarqurovon kakaydan avtomashinasi. Nomerlaringizni bering. Jarqurovonda 150. Nomeringiz? 97. 97 kodi bilan. 532. 28. 6 so'ragan obunachilarimiz uchun 2000-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Hop, motorlarimiz sonib turam milyor. Akkumulyator holatlari o'rtacha turibdi. Endi choklardan ko'ramiz. Kraskasi qanday ekan? 20% kraskasi bor ekan. Balonlari yangi balonlar taqilgan ekan.
falan ne kadar? Bambula. Başka restoran gel. Bambula. Ana. Geçici lafçıklar ha. Bolikler var, çikolalar var, bar ornatılgan. Oda sistemi bunaqa oda sistemi mana. Parabek 146828 km masofani bosib o'tgan. Salonimizda qo'shimcha o'zgartirishlar kiritilmagan. Orqasi ochiq turibdi. Hozir orqasini ko'rib o'tamiz. Orqa eshigi ochiqlanadi, orqada ham chuqur poliklari bor. Alo. Shunda qilinmagan ekan. Tarafın görünüşleri. Hop, metan sanatı kalınken. Azıq çarplarını koyduğumuz çarpları zapas olanlar joyda turibdi. 20% kraskası var dizi? 20% var. Narx qancha bo'lyapti? 42. 42 dan narx qancha? Varianti ham bormi yo'qmi? Kelishamiz. Varianti ham kelsa bo'ladi. Qayerdiki o'zi? Jarpron. Jarpron tuman avtomat. Kakaydini avtomashinasi ekan. Nomerlaringizni berib qo'y. 99 kodi bular. 420. 12 32. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2006-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. Xo'p, motorlar son strambilyor, akkumulyatorlar yangi, choklarni ko'rib o'tsak. Mana choklar. Balonlar yangi balonlar taqilgan ekan. Hozir balonni o'tkazib o'tamiz. Balonni ko'rib o'tsak, eshik shifkalari, eshikni ochgani o'zida tagida yonadigan svetilniklar qo'yilgan. Nexia yozuvlarimiz bor, nikeldan. Linoni qilishgan ekan. Hop, svetilniklar bir chiqolmi? Ha, chiqolon qilingan. Mana shunisi. Obrizi 1657 km masofani bosib o'tgan. Ovda sistema Nexia 2.2 qo'yilgan ekan. Mashinaga. Mijgar pultlari bor. Orqasini ochib qo'ysak. Ana, orqa eshigi shifkalari. Orqada ham chiqonlari bor, poliklari bor. Polik, poligacha ham bo'ladi, linon qilingan. Bo'lmish shunga qilingan ekan avtomashina. Undan avtomobil ko'rinishlari mana. Hozir orqasini ochib ko'ramiz. Orqada metan gazovonlar o'rnatilgan, temir metan. Bu nechtalik? 80 talikmi? 80 talik. 80 talik temir metan. Bo'lmish shunga qilingan ekan hamma joyi. Mana zapas bo'lmadi, joyda turibdi. Narxi qancha bo'lyapti aka buni? 60. 60 dan narx qo'ysa, varianti bor? Yo'q, na. Faqat narxga kelsa bo'ladi. Qayerdagi aka? Denov masofa. Ha, Denovda o'zining avtomashinasi ekan. Nomerlaringizni yozib qo'ying. 91. 91 kodi bular. 573. 88. 48. Nexia 2 so'ragan obunachilarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Son strambilyor. Kasserlar ishlaydimi aka? Ishlaydi, hammasi. Kasserlar hammasi ishlaydi. Akkumulyatorlar yangi deyapti. Propan o'rnatilganmi? Propan. Propan gaz bo'ladi. Metan oshirib bo'yotdik-ku. Metanni qo'yib qo'ydik. Metan ajratib yotdik. Metan mana. Bu tarafda choklar. Kechasi bermayapti metan, kunduzi bermayapti. Yon tarafidan ko'rinishlari. Hozir balon holatlarini ham ko'rasiz. Balon holatlari ham yaxshi bo'lib turibdi. Salonni ko'ramiz. Salon eshigi shifkalari mana. Super varianti. Poliklari bor. Xo'l qilinmagan ekan. Xo'p, audio sistema, pioner magnitofonlar. Probek, hozir probekni ko'rib o'tamiz. Xo'p, probek qancha bo'lgan? 115490 km masofadan bosib o'tgan. Mijga pultlar o'rnatilgan. Salonda boshqa o'zgartirish, hozir orqasini ko'ramiz. Orqa eshik ochiqlari. Orqada ham chiqol poliklar bor, chiqol yo'q ekan. Sumkasi yo'q? Sumka bo'lmagan. Sumka bo'lmagan. Mana tarafdan ko'rinishlari. Orqada mana propan o'rnatilgan, chiroqlarni ko'rib o'tsak. Chiroqlari, zapas balonlari joyiga turibdi. Kraskasi qanday ekan?
kraska. Kraskasi 6%. 6% kraskasi bor ekan avtomashinaning. Narx qancha bo'ladi? 58 milyon narx bo'lsa, varianti bormi yo'qmi? Aha, bir oylarga bo'lsa variant ham gaplashsa bo'ladi. Denoda avtomashinasimi? Denoda o'zining avtomashinasi. Nomerlaringizni bering. 91 kodi bilan. 512. Necha? 98 62. 98 62 mi? 61 raqam.